بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على خير خلقه محمد وعلى اله واصحابه اجمعين السلام عليكم ورحمه الله وبركاته سيز بعض وهازر كندا شلال مزور ro'y bergan bir tushunmovchilik haqida sizlar bilan suhbat qilmoqchimiz bu ham siz biz mo'min musulmonlar hayotimizda ba'zida takrorlanadigan odatlar qatoriga kirib boryapti ana shu odat to'g'risida noxushlik to'g'risida dinimiz hukmini bilib tushunchalarini o'rganib olsak ajab emaski kelajakda bu kabi noxush holatlarni takror bo'lishi ozaysa balki orzu qilamizki yo'q holiga kelsa oxirgi kunlarda internetda odamlarni qo'l telefonlarida andijonlik ilonga aylanib qolgan ayol to'g'risida mish mish e, bir birlariga xabar berish suratni ko'rish ko'cha ko'yda marosimlarda shaxsiy suhbatlarda takrorlanib turibdi emishki andijonlik bir ayol hajga borgan ekan ikkinchi gaplarda umraga borgan ekan qaytib kelgandan keyinmi yoki o'sha yerdami qayerda bo'lsa ham odamlar taassurotini so'rasa ha bir borib ilonga o'xshab bir qora toshni atrofida aylanar ekan degan gapni kabai muazzamaga ibodatga nisbatan masxara masxaraomuz qilib gapirgan ekan ilonga o'xshab aylanar ekan degani uchun haligi ayol ilon bo'lib qolibdi ekan ana o'sha ilon bo'lib qolganini suratini harakatli suratni videosini tarqatilgan odamlar buni shiddat bilan tezda boshqalarga tarqatib hamma taraf mish mishga to'lib ketdi tabiiyki bizdan ham odamlar so'rashni boshlashdi marosimlarda shaxsiy uchrashuvlarda e, zikr ahlidan so'rang deb atalmish kompyuterimizdagi savol javoblar bo'limiga ham shu e, to'g'risida savollar keldi bunday narsalar e, soxta qalbaki e, ana shu suratlik ma'lumotni tayyorlovchilarni ustalik bilan bir necha suratlarni bir biriga qo'shishi oqibatida kelib chiqadigan narsa voqelida esa mutlaqo yo'q misol uchun oxirgi hodisani oladigan bo'lsak hamma andijonlik ayol ekan andijonda ekan degan gapni aytyapti andijon yaqin borib surishtirsa bo'ladi lekin hech kim surishtirishni o'ylamaydi bu tarafini gap qilib gapirishaveradi andijonliklardan so'rasang ular ham shunaqa gap borligini biladi lekin o'sha ayol ilon shaklidagi jonzotni hech kim ko'rgani yo'q hech qayerda u narsa yo'q ham balki yolg'ondan to'qilgan montaj qilib surat holiga keltirgan video holiga keltirilgan va buni odamlarga shu ma'noda tarqatilyapti odamlar esa bunga ishonyapti mish mish ko'payyapti kishilarni vaqti imkoniyati moli dunyosi bekorga sarf bo'lyapti vaqti ana shuni ko'radi behuda narsa mish e, mish ko'payadi yolg'on gap ko'payadi ba'zi bir sodda kishilar shunaqa bo'lsa odamlar qo'rqqanidan dinga hurmati oshib dindorligi oshar degan xayolga ham borishlari mumkin ehtimol bo'lar lekin bizni dinimiz u asosdagi din emas bizni dinimizda g'ayibga ishoniladi va chin ixlosdan allohga iymon keltirib olloh buyurgan iymon keltirilishi zarur bo'lgan narsalarga iymon keltirib ibodat qilinadi to'g'ri rostgo'y bo'linadi yolg'onchilik qilinmaydi birovlarni aldamaydi soxta suratlar shakllantirmaydi hamma yoqqa tarqatmaydi pulini sarflayapti deganim ana shu e, demak kompyuterdan u yoq bu yoqqa o'tkazish telefonlardan bir birini o'tkazish hammasi pul hammasi pul u narsalar ko'paygandan keyin o'sha bir so'm ikki so'm ham ko'p so'mlarga aylanadi nima uchun manfaatli narsani oxirat uchun bu dunyo uchun o'zining baxt saodati uchun kerak bo'lgan mag'lumotni bir birlariga o'tkazib o'sha pullarini savob o'rnida ishlatish o'rniga yolg'on bo'xton to'qima narsani bir biriga o'tkazish kerak bir birini xayolini parishon qilish kerak yolg'on gapni tarqatishga hissa qo'shish kerak keyinchalik aniq bo'ldi bu suratni bundan bir necha yil ilgari indoneziyalik bizni bevosita esi yo'qlarga o'xshagan esi yo'qlar shu shaklda keltirib tarqatishgan ekan xalqaro kompyuter tarmoqlarida bu anchadan beri bor narsa ekan bizni sodda odamlar buni bizdan chiqibdi andijondan bo'lidi u bu degan ma'nolar bilan tarqatishib yuribdi bu narsalar mo'min musulmon insonlarga mutlaqo to'g'ri kelmaydi bizni dinimiz aql dini farosat dini ilm ma'rifat dini jaholat dini emas yolg'onchilik aldamchilik dini emas har qanday xurofatlarga ishonish dini emas har bir narsani eshitganda ko'rganda tekshirib ko'rish kerak aniqlab ko'rmasdan u gapni gapirish yolg'onchilik bo'ladi rasuli akram alayhissalotu vassalom bu haqiqatni o'z hadislarida takror takror aytganlar har bir eshitgan narsasini surishtirmaydan gapiraverishlik deydilar ozoti va barakot yolg'onchiligi uchun insonni kifoya qiladi endi ana shu kompyuterda shu kabi narsalarni soxta tayyorlovchi kishilar ham albatta yaxshi ish qilmagan odamlar bo'ladi yolg'onni to'qigan bo'xtonni to'qigan bo'ladi ming afsuski bu borada kompyuter internet uyali aloqa va boshqa axborot vositalari yangi chiqqan axborot vositalari to'g'risida shariatimiz hukmlarini tushunib yetmaganlari uchun odamlar ulamolarimiz ham uni odamlarga tushuntirmaganlari uchun ko'pchilik insonlarni ko'zi ko'ziga tushib turgan muomalada to'g'ri so'z bo'lsalar ham odob axloqga rioya qilsalar ham bu vosita orqali bo'ladigan narsa kompyuter elektron pochta internet tarmoqlari va telefon va boshqalarda o'zlariga beodoblikni yolg'onchilikni bo'xton tuhmat qilishni ravo ko'rishyapti bo'laveradi degan holatga o'tishyapti bir yigit menga halk, e, xat e, yozyapti shu xalqaro ijtimoiy tarmoqlarda internetda turli kishilar bilan tanishib turamiz man bir qiz bilan tanishuvdim unga bir islomni tushuntirish maqsadida gaplar aytsam qabul qiluvdi shu ma'noda odob doirasida tanishib to'rganimizdan keyin u qiz manga mani e, demaki kelgan xabarlarni bir saralab bering o'zim bilmayman ko'payib e, ketdi degan ma'noda murojaat qildi keyin olib qarasam e, ko'pi u qizni aloqalari yigitlar bilan va beodobona bi aloqalar musulmonlarga to'g'ri kelmaydigan gap so'zlar ekan keyin u kishiga man qizga aytdim singlim bu beodoblikku uyat bo'lmaydimi desam ha internetda bo'laveradi deyishyaptiku degan gapni aytdi deydi yo'q unaqa emas internet bo'ladimi telefon bo'ladimi elektron pochta bo'ladimi yoki boshqa aloqa vositalari bo'ladimi uyali aloqa telefonlar bo'ladimi hammasida bo'ladigan muomalalar qilinadigan ishlar tirik holatdagi ko'zi ko'ziga tushib turgan holatdagi hukmga ega bo'ladi insonlarni o'zaro muloqotlari gap so'zlari muomalalarini ko'rib turgan olloh internetdagi muomalalarni ham ko'radi uyali aloqadagi muomalalarni ham ko'radi elektron pochtadagi muomalalarni ham ko'radi yani ana bu vositalar orqali qilingan har bir gunoh ish gap so'z xatti harakat yolg'onni albatta jazosi bo'ladi mana shu haqiqatlarni biz tushunishimiz kerak tushunmaganlarga tushuntirishimiz kerak turli tarafdan kelayotgan oshunaqa xabarlarni ham qabul qilib olib bir birimizga o'tkazishimiz shariatimizga to'g'ri kelmaydi bundan bir necha yil ilgari ikki uch yil ilgari bir qur'oni karimni behurmat qilgan qiz kalamushga aylanib qolibdi deb turli e, o'sha kalamush shaklidagi insonni surati tarqatilgan edi unda ham biz aytgan edik bu soxta narsa odamlarni aldash uchun chiqarilgan narsa hozir imkonlar shu suratlarni videolarni montaj qilish imkoni bor beodob axloqsiz odamlar shunaqa montajlar qilib odamlarga xuruj qilib agar manga falon so'm bermasang mana shu suratni sani nomingdan tarqatib tarqatiuboraman deganlar ham bor bularni hammasi jinoyat hisoblanadi oxiratda javob beradigan holat hisoblanadi shuning uchun bu narsalardan ehtiyot bo'lishimiz kerak shu e'tibordan man yaqinda alloh subhana va taoloni yordami bilan ijtimoiy odoblar degan katta bir kitobni yozib bitirdim hozir e, diniy qo'mitada e, demak turibdi ular izn berib qolsa chop qilamiz shunda aynan shu elektron pochta kompyuter odobi elektron pochta odobi uyali aloqa odobi yo'l harakatlari va ulovlar odobi kabi eski kitoblarimizda yo'q ba'zi odoblarni ham qo'ldan kelganicha harakat qilib yozib tartibga solib tayyorladik inshaalloh ular chiqib qolsa o'qib hammamiz amal qilamiz va mana shu yangi vositalar bilan bo'layotgan aloqalarimizda ham yuksak islomiy madaniyatni odob axloqni insongarchilik sadoqatni haqiqatni namoyon qilamiz degan umiddamiz alloh olloh va taolo barchalarimizni o'zi xayr e, barakaga siroti mustaqimga yo'llagan bo'lsin